Assalomu alaykum muhtaram prezident. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana ko'rdingizmi, sizni ham poyqadamingiz bilan bugun tarixiy g'alaba bilan mana shu qadrli farzandlarim o'tiribdi hammasi. Hammasi shu yerda sizni tabriklashyapti, chunki bu g'alabada sizni hissangiz katta. Biz juda faxrlanyapmiz shunaqa prezidentimiz borligidan va bu g'alabada butun siz boshchiligida butun xalqimizni tabriklaymiz va hammamizning g'alabamiz. O'shaning uchun bolalar ham hammasi shu yerda eshitib turibdi sizni. Hammaga hech shubhasiz mana shu bu tarixda milliy sportimiz sog'lomasiga oltin harflar bilan bitiladigan bunday yorqin natija yurtimizdagi millionlab futbol muxlislari, butun 38 million xalqimiz tika turib 7dan 70 yashar ko'rdi. Mana shu munavvar oqshomda qutlug' zafar ayyomida ko'p millatli butun O'zbekiston xalqi sizlar bilan faxrli ravishda faxrlanmoqda desak, haqiqatni aytgan bo'laman. Aminman bu tarixiy yutuq xalqimizning ezgu maqsadlar yo'lida yana birlashtiradi. Minglab mana shu yangi O'zbekiston yoshlari nimaga qodir ekanini yana bir marta namoyon etdilar meni farzandlarim. Minglab yoshlar uchun bu ilhom manbaiga, ibrat timsoliga aylanadi. Yangi O'zbekistonni xalqaro obro' e'tiborini yanada oshirishga xizmat qiladi. Farzandlarimni doimo qo'llab-quvvatlab kelayotgan mehribon va talabchan ustoz murabbiylaringizni, milliy terma jamoa barcha a'zolarini, sizlarga baxt va omad tilab kecha kunduz duoda bo'lib kelgan ota-onalaringiz, aka-uka, opa-singillaringiz, barcha yaqinlaringizni o'z nomidan, xalqimiz nomidan qizg'in tabriklab, ularga samimiy minnatdorchilik bildiraman. Timur eshityaptimi? Eshityapti. Albatta mana shu sizlarni saralash o'yinlariga naqadar kuchli raqobat ostida keskin shiddatli kurashlarda o'tgani, terma jamoamizga nisbatan turli bosimlar bo'lganini qaramasdan sizlar zarur ochkolar jamg'arib, azmu shijoatli yangi O'zbekiston yoshlari qanday yuksak marralarni egallashga qodir ekanini yana bir bor amalda isbotladilaring va men siz bosh hamma murabbiylarni va farzandlarimni tabriklayman. Ayniqsa bugungi o'yinda chinakam qahramon O'tkirbek Yusuf 6 marta asradi va men 6 marta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat muhtaram prezident. Ko'z yoshlaring u quvonch ko'z yoshlari. Hozirgi aytgan gaplaringni eshitib xursand bo'ldim, balam. Rahmat farzandim. Rahmat. Otabek Shukurov, Odiljon Hamrabekov, Alijonovlar maydon markazida o'yinni to'liq nazorat qilib, raqiblarimizga imkon qoldirmaganini ham meni xursand qildi. Abbosbek Fayzullayevni tezkor harakatlari raqib himoyachilarini sarosimga solib qo'ydi. Rahmat katta muhtaram. Eldor Shomurodov, Jamoliddin Masharif o'yinchilarimiz butun jamoa ortidan ergashtirib o'yin ruhini belgilab berdi. Rahmat. Albatta Timur Takirovich, sizga ham alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat. Timur, hozir bitta gapni men aytaman, farmonga qo'l qo'yaman. Butun o'zingiz bosh jamoaga O'zbekiston iftixori unvoni beraman. Rahmat kattakon muhtaram prezident. Boshimiz osmonga yetdi. Timur, ikkita uchta ballarga so'z ber. Assalomu alaykum hurmatli prezident. Sizni tabriklaymiz mana shu tarixiy natija bilan. Rahmat, qahramonlik uchun rahmat balam. Rahmat kattakon. Juda ham xursand bo'ldik mana shu tabriklarni eshitib, hozirgi unvonlarni eshitib. Boshimiz osmonga yetdi. Rahmat kattakon sizga. Duolaringiz bilan mana shu tarixga erishdik. Yana hurmatli mana shu bugun telefonda ota-onalaringizga meni nomimdan rahmat. Mana shunday farzand o'stirganlarga, hammalaringga, ota-onalaringga prezident rahmat deb aytdi, hamma komandaga aytgan. Albatta, albatta. Rahmat kattakon. Hurmatli prezident, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tkirbek, men qahramon deb bilaman, men seni o'zim ko'rib hali quchoqlab rahmat deyman senga. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Siz rahmat kattakon siz tabriklaringiz uchun va shunaqa vatanimiz borligidan juda ham biz xursandmiz. E'tiboringiz uchun sizni va muxlislarimizni oldida yuzimiz yorug' bo'ldi deb o'ylaymiz. Xudo xolasa bundan ham yaxshiroq natijalar qilib, sizni va xalqimizni har doim xursand qilib yurishga harakat qilamiz. Rahmat javobim. Bu ulug' ayon kunlarda butun xalqimizni xursand qildilaring. Hammasi vatanimiz va siz uchun rahmat katta, sizga e'tiboringiz uchun ham bizga. Sog' bo'ling. Otabek Shukurovga beraman. Assalomu alaykum hurmatli prezident. Otabek, assalomu alaykum balam. Tabriklayman yana hurmatli sizga ham alohida. Katta rahmat, sizni har bir qo'llab-quvvatlaganingiz biz uchun juda ham muhim. Biz har kuni mana shu jahon chempionatiga chiqishda juda ham rosa kutdik. Aytib o'tganingizdek, mana shu Arafa kunida, Hayit kunida xalqimizga bayram ustiga yana bayram ulashdik deb o'ylayman. Sizga katta rahmat. Assalomu alaykum hurmatli prezident.
Assalomu alaykum. Ichingda bormi aytgan gaplarimiz aka? Aytgan gaplaringiz kuch bo'ldi. Butun xalqimizni oldida yuzimiz yorug' bo'lish uchun harakat qildik va buni uddalaganimizdan juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum hurmatli prezident. Janni Infantino janoblari telefon qilib, shaxsan siz boshchiligingizda butun O'zbekiston xalqini mana shu azaliy orzu amalga oshgani bilan tabriklab, sizga o'zini katta tabriklarini va salomlarini yetkazdi. Katta rahmat sizga doimiy qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Shu futbolni eng katta cho'qqiga olib chiqishda birinchi o'rinda sizni eng katta bizning menejerimiz, o'zimizni bosh murabbiy, haqiqatan O'zbekiston terma jamoasining o'zingizsiz, hurmatli prezident. Katta rahmat sizga. Doimiy qo'llab-quvvatlab, barcha tashabbus, takliflarimizni o'zingiz to'g'rilab, butun dunyoga O'zbekistonni olib chiqdingiz hozir. Juda ham xursandmiz. Rahmat sizga. Bunchalik e'tiboringizda, bunchalik g'amxo'rligingizda boshqacha natija bo'lishi ham mumkin emas edi, yarashmas edi, hurmatli prezident. Katta rahmat sizga. Ushbu unutilmas tarixiy g'alabalaring bilan yana bir marta tabriklayman. Sog' bo'linglar, katta rahmat. Xo'p, sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat katta. Savollarga javob berib qo'yishdi hammasi futbolchilarimiz, rahmat ularga.